Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Shayxon Tohur tumani Qoshiqcha mahallasida joylashgan. Orientirimiz Labzey ko'chasi bo'ldi. Uyimiz to'liq 6 sotix, 6 ta xonadan iborat. Hozir men sizlarga kiruvrishdan boshlab tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvrish darvoza xonamizda joylashgan, bitta mashina bemalol sig'adi. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bu yerda hovlimizning kladovkasi, bu yerda hovlimizning sanuzeli joylashgan. Bu yerda bo'lsa hovlimiz joylashgan. Hovlimizning o'rtasida chiroyli qilib zelenoy zona qilib qo'yilgan. Chap tomonda bo'lsa letni kuxnani ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bemalol yozgi issiq kunlarda ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Bu yerga bo'lsa tapchan qo'yilgan. Bu yerda ham bemalol dam olib o'tirsa bo'ladi. Hovlimizda binolarimizni ko'rib turganingizdek, mana shunaqa P obrazli tushgan. Bu binolarimizni aralash g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Bu hovlimizni bu yo burchagiga ham bitta tapchan qo'yib, yoz issiq kunlarda dam olib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hamma xonalarimizga sifatli romlar o'rnatilgan. Hozir endi binoyimizga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda prixojamiz joylashgan, bu yerda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Bu yerda ovqat tayyorlangan taqdirda mana shu joyimizda televizor ko'rib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Uyimizning stroyniy mebellari qoladi, qolgan mebel texnikalar bo'lsa kelishilgan holda qoldiriladi. Bu yerda bo'lsa bitta spanyamiz joylashgan. Bu oshxonamizdan bitta zalga ham o'tib ketsa bo'ladi. Bu yerda zal joylashgan. Bu xonamizning oynalari hovliga qaragan. Bu yerda ham bitta zalimiz joylashgan. Mana shunaqa divanli zona qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa spalniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa detskaya spalniyamiz joylashgan. O'zingizlarning xohishingizga qarab bitta zal qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu xonamizning oynalari ham hovliga qaragan. Bu yerda ham bitta kladovkamiz joylashgan, bu yerda bo'lsa sanuzelimiz joylashgan. Aynan mana shu joyimiz kir yuvish joyiga mo'ljallangan. Bu yerda bo'lsa sanuzelimiz joylashgan. Sanuzelarimizga ko'rib turganingizdek chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan, vaqtinchalik kladovka qilib qo'yilgan, taxminan 4x5 o'lchamda. Juda ham fazli xonadon, bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Katta ko'chaga ham yaqin joyda joylashgan. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.